aksiyaga uspet qildingizmi? Ha, uspet qildik ha. Ha, gap yo'q. Nechta to'lov qildingiz? 13 mingga to'lov qildik. 13 ming 100 ga olib ketyapsiz. Benzinni va barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Shindray avtosalonida mana akalar, yangilik bombasini bugun qilib beramiz. Ko'pchilik Shindrayning mashinalari qimmat aka. Shuncha mashinani nima deydi, bonus qilgizdingiz, aksiyaga tushirdingiz, lekin shu safar umuman tushirmayapti Shindraydan. Degan akalarimiz talab ilon. Shindray qimmat deganlarida uyaltirib qo'ygan darajada narxini tushirib qo'ydim. Ya'ni, xudo xohlasa, Afsona TV'dan yangilik kutganlarga mana yangilik akalar. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Xolasangiz metallisidan, xolasangiz, ya'ni benzinlisidan. Bilasizlar, xalq suyugi ham T30imiz narxi 14100 dollardi, lekin bularga katta aksiya boshlandi. Faqatgina 10 kun ichida uspet qilib ulgib qolishlaring mumkin. 10 kun ichida akalar. Faqatgina Afsona TV'dan chiqdim desalaring bo'ldi akalar. I benzinlisi, i metallisi bor akalar. Shular haqida hozir to'liq ma'lumotlar berib o'tamiz. Faqatgina akalar sizlardan iltimos, like bosib, qo'llab-quvvatlab ketinglar. Men har doim sizlar uchun aksiyani harakatida bo'laman. Mana o'tgan safarga kelganimda narxi qimmat edi. 14100 dollar edi bular narxi. Ko'pchilik ololadi, kimdir ololmaydi. Hozir undan ham katta aksiya qilib qo'ydik. Mazza qilmanglar akalar. Mana sizlarga aksiya. Bugundan aksiya boshlandi 10 kun muddatga akalar. Qolgan ma'lumotni Bahodir akam beradi. Xudo xolasa, sizlarning nomlaringizdan savollar berib o'tamiz. Qanaqa ma'lumot bo'lsa hammasini, xolasiz avto kredit qilasizmi, xolasiz naqd pulmi, farqi yo'q. Har taraflama kelishsangiz bo'ladi. Videorolikni boshladik akalar. Sog' bo'linglar. Ha, adresni aytib o'tib ketaman. Adresimiz Sergeli yo'li. O'tganingizda mana o'zi Jetar avtosaloniga yetmasdan chap qo'lingizda Shindray avtosalon degan mana asosiy, bu asosiy yo'l mana. Asosiy trassadamiz. To'g'rimizda Kia avtosaloni bor. Mana tepasida mana Shindray avtosaloni katta qilib yozib qo'ygan ekanlar. Videorolikni boshladik ekanlar. T30larimiz mana ko'ringlar. Bu yerda benzinlilari bor, tentlilari bor, i zavodskoy metallisi bor. Metallisiga ham 1000 dollar aksiya qilibdi. Bunisiga ham aksiya qilibdi. Qanaqasidan kerak bo'lsa, mana shunaqasidan topib beriladi akalar. Faqat sizlardan iltimos, kelib Afsona TV'dan ko'rdim desalaring bo'ldi. Boshlating bo'lmasa. Aka, qulluq bo'lsin mashina? Hey, gap yo'q lekin. Qaydansiz aka? Assalomu alaykum. Qashqadaryodanmisiz? Ey, gap yo'q. Mana shu mikrofonda taqsakda jichcha siz bilan savol javob qilsa bo'ladimi? Yo, qo'rqasiz? Yo'q, bemalol. Qo'rqmaysiz, ha? Bemalol. Bo'lardi. Qachon to'lov qildingiz aka? Hozir to'lov qildik. Aksiyaga uspet qildingizmi? Ha, uspet qildik, ha. Ha, gap yo'q. Nechta to'lov qildingiz? 13 mingga to'lov qildik. 13 ming 100 ga olib ketyapsiz. Benzinli varianti bu aka. Benzinli varianti. Ha, qayerdan ko'rdingiz buni? Internetdan ko'rdingizmi? Buni yo, birontasi tavsiya qildim sizga. Lastikdan tavsiya qildi. Tavsiya qilishdi. Tavsiya qilishdi. Keldik. Aksiyaga shu bugundan aksiya boshlandi. Agar kecha olganingizda aksiya bo'lmasdi aka. Xuddi shunday. Bugun o'sha aksiyaga uspet qilib, o'sha vaqtida kelgansiz, aksiyali qilib. Endi shu 1000 dollarga endi aka metan qo'yib olasiz aka. Nasib. Metan qo'yib olasiz, bitta yaxshi balon qo'yib olasiz, tunkasini qoplatib olasiz aka, to'g'rimi aka? Qashqadaryoga ketadimi aka bu? Nasib bo'lsa nima tashlaysiz aka bunda? Endi tovar tashlaymiz, nima tashlaysiz? Tovar tashlasa, yolg'on basma kerak aka. Yolg'on gapirishib 1000 dollar aldab chaqirishmadimi chiqib? Yo'q, yo'q, yo'q. 1000 dollar aniq sitganmi aka? Aniq sitgan. Ha, oldin 14100 da bu mashina aka. Ha, shunday, shunday. Gap yo'q. Mana aziz obunachilar, nima deysiz, tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman. Barcha menga shag'an mashina olaman deganlarga, oluvchilarga. Aha. Mana aziz iskitgan ekan, bemalol kelib turib, 13100 to'lab aktiv bo'lsin. Gap yo'q aka, ishingizga omad. Yaxshi kunlarga mening aka, sog' bo'lasiz. Mana aziz obunachilar, biz hech qanaqa aldab, yolg'on gapirib videorolik qilmaymiz. Mana aziz obunachilar, Bahodir aka endi katta yangilik qilib qo'yibsizlar-da bularga endi aka. Xudo xolasa. O'sha bu birinchi klient akamiz, ha? Hozir savol javob qilib ko'rdim akalar bilan. Kecha kelishgan ekan. Lekin aksiyani narxini eshitib qo'ygan ekanda baq. O'sha bugungi mo'jallab kelgan ekan, mana hozir 13100 dollardan oldim deydi akamiz. Qashqadaryodan ekan. To'g'risini aytayin dedim, yolg'on bo'lib ma'lumot berib, aldab chaqirmadim desam, yo'q ekan. Kecha eshitganmi? Eshitgan ekan. 13100. Bugun e'lon qilyapmiz. Bugun e'lon bo'lgan. Bu eshitganda qayerdandir aka. Kimdir Sviyazda bo'lgan. Nima bo'lganda ham baxtlimsan aka. Ha, mana birinchi bo'lib chiqib ketdi. Birinchi mashina, lekin 10 kunga skidka berilgan ekan aka. Mashina soni kam aka bu. Ha, mashina soni kam, lekin u yoqda bor a. Mana aka, siz o'sha Mega Dunyo, Afsona TV, o'sha kanal bloggerlar kanallarimiz hammasi aka sizlarda skidka bo'lmaydimi? Albatta, bizga obunachilar juda ko'p gapiradi. Chunki buni ustida katta foyda qolmaydi aka. Shuning hisobiga rahbarat bilan gaplashib, Xitoyda kompaniyasi bilan gaplashib, 10 kun muddatga 100 ta mashinani qo'ydik hozir. 100 ta, 10 kun. 100 ta, 10 kun ichida 100 ta mashina. Bir kunda 10 tadan. Shunaqa bo'ladimi?
100 maşına koyduk. Şimdi 10 günde tamirlaymiz. 100 tane aşıp gitsin, aşıp gitsin, kıpı veririz. 10 gün değil mi? 100 tane mi? 200 tane farkı? 100 tane aldık. Eğer gitmek olsa, özümüz yolumuzdan bulsaydık, koşarız. 10 gün müddet için. Gapirgan gapga javob berish bor deng. Bugun sana bilan nima qilasiz? 10 kun muddatga. Yana chunki 26 da aka, adashmasam. 26 ichi. Naqdga, kreditga, persaga bir xil. Qizig'i yo'q. Farqi yo'q. Ularga faqat naqdga ekan degan joyimiz yo'q. Bank orqali ham. Naqd olsin, xolasa kredit olsin, xolasa persaga qilsin. Hammasi birga bir. Qilib beramiz. Qarang, bitta hozir benzinlisi, ha? Xo'p, metallisiga ham shunaqa qilib bera olasizmi? 1000 dollar qilib beramiz. Benzinligimiz 14100 edi. Xo'p. Hozir o'sha 1000 dollar skidga qildik, 10 kun muddatga 13100 dollar. 13100 dollar. Naqd pul keladi, xolasa avtokredit, xolasa naqd pul. Keling, avtokreditini ham aytib ketaylik shuni aka. Avtokreditmi hozir? Mana bitta mijozimizga hozir berdik shartnoma. Aha. Xo'sh, T30 benzinligimiz hozir sizga aytaman. Xo'p. Bu benzinli variant akalar. Mana ko'rishlaring mumkin. Xo'sh, qarang, endi mana 5 yillikni hisoblaganimizda boshlanish to'lovi 30%. 30%. 30% to'latadi, 28% dan 5 yilgacha hisobladik. Boshlanish to'lovi yillik 7 million 594 ming so'm. Yillik 7 million 594 ming so'm boshga to'lanyapti. 594 ming so'm. Ye, oyiga 3 million 651 mingdan chiqyapti. 3 million 651 mingdan. Ha. Xolasa agar 3 yillik qilib oldim bo'lsa, yana ham arzonroq chiqadi, ha? 3 yillik bo'ladigan bo'lsa, 2 yillik sug'urtasi kamayadi, yillik 4 million 662 ming to'lanyapti. A. Oyiga 4 million 851 mingdan chiqyapti. Yana ko'payadi oyiga. 3 yillik. 3 yilligi. O'sha 1000 dollar skidga qilingandagi hisoblab chiqdik. Aha. Hozir o'sha 30% to'lanyapti. 4.5 ming atrofida bo'lar ekan. Shunaqa, shunaqa. 30% boshlanish to'lovi, yillik foiz 28% bo'lib bilyapti bu yerda bank foizi. O'shanda boshlanish to'lovi 3 yillik hisoblaganmiz, yillik 4 million 662 ming to'laydi, oyiga 4 million 851 mingdan chiqadi. 3 yilligi. Ha, shaxs shart emas. Hech qanaqa. Bitta pasport bilan kelib bo'la olasizmi? Ha, bitta pasportdan kelsa qilib beramiz. Mana akalar, yangi 10 kun aksiya qilib yubordik mana. Ko'pchilik aytadi, shindiraydi, hech aksiya yizdira olmaysizlar deydi. Mana aksiya akalar. Kelinglar endi mana. Konditsionerlari bor, magnitofonlari bor akalar. Multirolga mo'jallangan akalar. ABS tormozlari bor. Koja chexol akalar mana, ko'ringlar. Kojinni sidinalari ham. Oddiy простой lataldan bas xullas. Elektro paket polni. I rol usletirni gidralika deyiladimi? Nima deyiladi? Elektrosit. Gidralika mi bu? Ha? Yo'q, gidralika emas, elektrosit aka bu. Gidralika emas. Undan ham yumshoqmi? Ha, Euro 6 motor bo'ladi aka bu. Euro 6, demak Euro 6 ekan, metan, propan, o'sha bu sipli, 4 ta borishi 16 sipli motor, ha. Sipli motor akalar. Aka qancha tavsiya qilasiz yuk bosish bunga? 2 tonna. 2 tonna. Yakka balonlik hisobiga 2 tonna tavsiya qiladi. Mana ravansini ko'ringlar. Qancha baland, qancha nima. Lekin qo'sh balondagiga o'xshagan bas akalar. Hozir biz salarka, ya'ni benzinlisini ko'rsatyapmiz T30 ni. Buni metallisi ham bor. Xohlasalaring metalliga ham aksiya qilib yuboramiz aka. Metallisiga ham. Unga ham 1000 dollar qilib beramizmi? Unga ham 1000 dollar aksiya qilib beramiz. T30 ni, lekin akalar, meta tayyor tendlari ham bor, xohlasalaring. Menimcha hozir 1000 dollar brand avtosalon aksiya qilib bera olmasa kerak aka. 1000 dollar brand avtosalon. Boshqa avtosalon bilan bizda nimamiz yo'q, lekin o'zimizda hozir 30 mingdan oshib mashina chiqib ketdi. 30 mingda? O'sha birinchi olganlar to'layotida boshqa yerdan mashina olyapti. Yangi, ha, yana uje. Bu aka ham nechinchi mashina olishim deganday qildi. Shunaqami? Qarang, xo'p, mashina metallida hisoblaylik. Metalligimi? Betta yo'q ekan metalligi. Olib kelingan yo'q ekan xullas. Metalligimizni narxi 14950 dollar. 14950 dollar. 1000 dollar skidga qilsak 13950 dollar bo'ladi. Hozir 13950 dollar bo'ldi. 13950 dollar bo'ladi. Tayyor zavodchi metal. Xuddi shunaqa aka. Hozir 13950 o'sha gazligimizni hisoblaganimizda 3 yillik. Aha. Birinchi 3 yillikni hisobladik. Boshlanish to'lovi 30%, yillik 28% hisobladik. Xo'sh, boshlanish to'lovi 58 million chiqyapti. Aha. Oyiga 5 million 166 mingdan 3 yilga. 3 yilga. Hozir mana 5 yilligini ham sizga aytib beraman. 61 million so'm boshlanish to'lovi 5 yilga hisoblaganimizda. Hop. Yillik 3 million 888 ming chiqadi. Har oyiga. Har oyiga. Ha. Xo'p. Demak, hozir shunda 1000 dollar razisa qilgandik-ku, ha? 1000 dollar, ha. 1000 dollar benzinga ham tushganmiz, gazga 1000 dollar tushganmiz. Qarang, hozir shunda metan qo'yadigan bo'lsa, hozir metan bilan pashni bir xil qilib qo'yamiz. Endi bu zavodskiy metan mi? Ha, zavodskiy. Zavod, ha, gazni qo'yishingiz mumkin, lekin motor moslashtira olmaysiz-ku bitta. Ha. Ulardan qa zavodda, ha? Zavodda o'zida.
O'shaning uchun zavodskoy tavsiya qilasiz aka, ha? Albatta, endi zavodskoy endi kimdir keladi? Hozir bormi aka zavodskoy? Tayyor aka. Yana bor-a bunda. O'shani tayyorlab oldikda, keyin aksiyani e'lon qilyapmiz hozir aka. Yo'nasi e'lon qilinmaydi 10 kunda. Albatta. Faqat metani bor xolos, qolgan motori, boshqa joylari ham bir xil. Xuddi shunaqa. Endi yo, motor moslashgan bo'ladi, gazga moslashgan bo'ladi, benzindan farqi. Buniki-a? Ha, buniki. Azobunachilar zapaskasi ichida turibdi. Motori ham moslashgan bo'ladi ekan bularda. Ya'ni anu narigi benzinligida faqat benzinga moslashgan bo'lsa, unga endi metan qo'ydiqqan odam moslatadi, to'g'rimi? Yo'q, motor moslashtirilmaydi. O'sha faqat o'sha kompaniya, o'sha gaz qo'ydigan kompaniya o'zi bilan kelajakda. Mana akalar, skidka $1000. Uspetib qolamiz. 10 kun bo'lsa, mana bugun 26 bo'lsa, 6-slovgacha ekan akalar. Menimcha xolaganlaringni tanlab olishlaring, bir betta tentlari bor. T52 ham bor ekan aka. T32 ham bor ekan, ha? T32larimiz skidka yo'q. Faqat T30 eng xadova, eng ko'p ketadigan mashinamizni qildik atayin. Ha, bu rasa dehqon bo'libdimi, to'g'rimi? Yakkabalon. Eng ko'p ketadigan mashina. Qaqa bo'lsa qayda borasiz. Hozir lekin juda ko'payib ketdi bu mashinada aka. Talab juda ham kuchayib ketdi. Akam tovar tashiyman deyapti bunda faqat. T50larimiz ham bormi aka? Ha? T50lar? T50larimiz ham bor aka. Bor, ha, T50lar ham bor. T50, 52 hammasi bor. Qarang, hozir bu necha pul mana 32imiz narxi? Qaysi? T32-ning narxi zavodskiy metallik bo'ladi, $15,950. $15,950. Zavodskiy metallik. Zavodskiy metallik. Bu yangi versiya bu, ha? Ha. Uzunmi? Adashmasam, qarang. Burti ham uzun ekan. Nechta metani bu aka? 90 talik metan gaz bular. 90 talik temir metani bor ekan aka mana. Feris, Sardar. Men kaltini olib chiqmi? Mana. Gap yo'q lekin. Xolaga antala olaveradimi aka bu yerda? Mana zavodskiy metallik gaz aka, kaltini olib chiqdan shunga. Gaz ko'rsatmasang qayerdan olasiz? Bu zavodskiy metalmi bu? Ha? Shu metal. Zavodskiy metalmi? Hozir skeletdan olib qo'yib ketdi aka, mana shoshilinchda olib chiqdi. Ha. Necha naqa mana shu holat chang holat turibdi. Mana. Kelib tushdi, olib qo'ydik bu yerga. Bu nechtalik? Bu ham 90 talikmi? 90 talik aka bular. 300 yuraganda bo'lsa, 250 yuradi. 300 ga yurilmaydi, 200 dan baland yuradi. 250 ga qarab yuradi, ha? Eng kamida 200 olaveradi. Motori qanaqa buni? Motor o'sha 1.6 avion, 115 ta otkichi bo'ladi. 1.6 115 ta motor otkichi i sepli motor. Ko'pchilik so'raydi-da aka, remimmi, seplimi deb juda ham ko'pchilik so'raydi. Sepli, sepli mana. Sepli ekan. Restalling variant bu. Ha, bu yangi 315 ga 172, ikkita. Yangilagan variant edi-da, ha? Ha. Bo'ldi. Bu benzinda nechta rasot qiladi aka? Ha. Benzinda 10 litr. 10 litr rasot qiladi. Olding? Qaysi aka? Hozir aksiya ketyapti bunga aka. Mana ayting-chi. Salom. Mana aka, shu ochganimizda mana zavodskiyda mana bu avtomatik bo'lsa, knopkasi. Ha, bu yerda bor ekan aja. Zavodskiy bu. Ularda yo'q-a bunaqasi? Yo'q, yo'q, bunaqasi yo'q aka. Gap yo'q. Qolgan joyi bir xil. Xuddi shunaqa. O'zi asosan motorda aka, to'g'rimi? Motor bilan gazga motor. Gazga moslashib, u yoqdan kelsa baribir boshqa narsa. Motor ham garantdan chiqmaydi bulardan. Ha. A buni o'zi tan narxi 13950 mi? Yo'q, hozir skidka qilganimizda 13950. O'zi narxi 14950 edi. Ha, 14950 edi. Ha, $1000 skidka qildik bunga ham, gazga ham, benzinga. Hozir faqat T30lardagi skidka ketyapti-ku. Faqat T30 modelimizga. Chunki qolganlariga nima qila olmadik. Aha. Chunki eng ko'p ketadigani oldik. Ha, hozir bu shu kungacha nechta sotildi aka bu? 30 mingdan oshib chiqib ketdi, obsha. T30 o'zi, ha? Yo, T30imiz obsha, T30 o'zida pashta yarimi T30 bo'lgan. Ha, chunki eng ko'p ketadigan mashina T30. Orqa tarafdagi haligalar hammasi T30 kelganda o'shanda, to'g'rimi? Shunaqa, ha. Demak, bir GDT 20 ming jallob bo'lib kelsa ham 15 mingta ketilgan ekanda, aka. Xo'p, shunday aka. Mana azobunachilar, talablaringizga binoan $1000 aksiya qilgizdirib qo'ydik. Bu yoq o'zlaringa havola, tanlash imkoniyatlaringiz bor. Surishtirib ko'rib, qaysi biri ma'qul kelsa, ana shuni xarid qilinglar. Biz har doim eng zo'rini va eng foydali mashinalarni ko'rsatish harakatidamiz. Aka, sizga ham rahmat. Xudo xolasa obunachilarga tushunmagan joylari bo'lsa, kommentlardagi nomerlarga aloqaga chiqsa, aka, chiroyli tushuntirib yuborasiz. Aka, sog' bo'lasiz. Sog' bo'lasiz. Mana aziz obunachilar.